Sizlar qalaysizlar? Muhabbat opa, mana gullarimni chiqardim, tashqariga chiqardim. Endi bu yerlarda pomidorlar ekiladi, rayhon narsalar ekiladi. Bitta gulim ochdi, uni ham yangi soldim. Yangi gulim ochdi. Hali gullarim ochmaydi, bitta lolam ochdi. Mana endi bizda endi bu tonda gullar, endi biz sizlardan ancha orqadamiz. Kesa. Mana shunaqa. Yerda zelenlar. Samsoq, piyoz, ukrop. Shunaqa. Uzumlarimiz. Bu gulimi Turkiyadan olib kelgandim. Ochilsa ko'rsataman.